Oldilari qish qattiq kelardi. Kechalari sovuqdan akam ikkimiz bir-birimizni pinjimizga tiqilib tong ottirardik. Dilbar nima bo'ldi? Atrofda qish, lekin hayotimga bahor kelgandek. Dilbar, sani orzularingni amalga oshirgani keldik-ku. Nima o'zingni xotiralar bilan qiynayapsan? Ba'zan bolalikdagi xotiralar insonni o'zini topishga yordam beradi. O'tin kam qoldi. Yana bir soch chistadi. Aksiga olib qor yog'yapti. Bolalarim sovuq qotadigan bo'ldi-da. Dadasi kelguncha amallab turishim kerak. O'zimni mehribon bolajonlarim uxlab qolibdi. O'tin tashadim. Hozir uy isiydi. Mana issiqroq bo'ladi. O'zim isitib qo'yaman. Dilni qizim o'zim. Oyi, nima qilyapsiz? Senga yangi ko'rpacha tikyapman qizim. Issiqqina qalingina qilib to'shab beraman. Ura, endi mening yangi ko'rpacham bor. Ura, aka, qarang. Singlim ayamga nima qildik? Endi ko'rpacha deysan, qaragin. Onamiz kasal bo'lib qolibdi. Ularga sovuq o'tgan aka. O'zlarining ko'rpachalarini bizni sovuq qotmasin deb ustimizga yopadilar. Sovuq o'tgan aka. Endi kasal bo'lib qolsalar-ya, aka pul yig'amiz. Onamga taxtali belanchakdan qimirlay oladiganda olib beramiz. Bellari ham og'rimaydi. Kelishdik. Ishlab qo'yamiz, ularni xursand qilamiz. O'sha kundan boshlab bir-birimizga bergan va'damiz uchun harakat qildik. Nihoyat o'sha kun keldi. Bu ko'rib turgan mebellaring Belorussiyadan keltiriladi. Shu ko'rayotgan barcha yotoqxona to'plamlari 16 milliondan 32 milliongacha. Ara, lekin bitta narsa bor. Bu qimirlamaydi-da. Qimirlamasa ham mayli. O'sha paytda qimirlaydi deb o'ylaganman-da. Nihoyat o'sha kun keldi. Oyimga eng yaxshi mebel olamiz. Oyingga, yo'g'ay oyimizga eng zo'rlardan olamiz. Yurani mebelni ham ko'raylik. Chiroyli ekan. Yurchi. Voy! Shu mebel yoqdi. Qarang, rosa chiroyli ekan-a. Hammasi yoqdi. Bu yerda shkaflari ham bor ekan. Ichlari keng. Faqatchi menga qaymoq rangida olib bering, iltimos. Nima rangiga nom botirmaysanmi? Kerak bo'lsa yeyman. Qarang, chiroyli-a. Juda chiroyli. Svetlari ham bor ekan. Bo'lmasa olamiz. Aka, qarab oling. Mehribonim, yerdagi jannatim. Bolaligimni borini berib oltindan qimmat davrga aylantirgan sarkaram. Sabringiz oldida toshlar ham yoriladi. Farzandlar xasta bo'lmasin deb o'zi xasta bo'lgan Nilufarim. Yumshoq o'rin akam ikkimizdan kichik hadya. Ona, bolalaringiz ulg'aydi. Bizga siz emas, biz sizga g'amxo'rlik qiladigan vaqtga yetib keldik nihoyat. Endi tin oling, ona. Rohatimizni ko'rib quvoning. Eng muhimi kasal bo'lmang. Sizni yaxshi ko'ruvchi farzandlaringiz.